Rivoyatlarda aytilishicha, Luqman Hakim o'zining olamshumul bilimi bilan arab ellarida arasida rivoyatlik shaxsga aylanib ketgan buyuk donishmand, tibobatchilikning otasi, darajadan tashqari mahir hukuma bo'lib, ba'zida hatto payg'ambarlar qatorida sanaldi. Qisasul Anbiyoda uning asli qul ekanligi, 3500 yil umr ko'rganligi so'zlanadi. Uning ish faoliyati haqida xalq orasida uzoqdan beri ko'plagan hikoyat, rivoyatlar tarqalib yurgan bo'lib, ularda insonlarning bilib zarur bo'lgan qimmatli javharatlari o'z ifodasini topgan. Men xalqimizning bu buyuk shaxs haqidagi hikoyatlar bilan ozroq bo'lsa-mu uchrashtirish maqsadida uning hikmat va hikoyatlarini to'plab bu kitobga kirgizdim. Bir kishi Luqman Hakimdan: "Hey dono kishi, shuncha ilm hikmat, fan farosatni nadin o'rganding?" deb so'rabdi. Luqman Hakim aytibdiki: "Ilmni nadonlardan, yaxshilikni yomonlardan o'rgandim. Ular nimani qilsa, men uning aksini qildim. Ya'ni ular qilganini men qilmadim" debdi va bir beyt o'qibdi. "Jaholat holining ko'ngli bilsa bir bayavondir. Kishi irsang umriga ilmu irfandan chiroq yondir." Bir odam bor ekan. U osmon o'rilsa ostida yetib mont yeydigan, olamga o't ketsa parvoyiga, suv bossa arvoyiga kelmaydigan, nom bo'lsa ish bo'lmasa, yoz bo'lsa qish bo'lmasa deydigan, oldiga kelganini yalmaydigan, nafs uchun har balodan yanmaydigan, yeyishni ko'zlaydigan, og'iz besilmay so'zlaydigan, qursiqining to'yg'inini silab beqib biladigan, hamisha o'rinsiz so'zlaydigan, qiliqidan kishining g'idig'i keladigan, boshliqiga beshi bilan, boshqalarga puti bilan muomala qiladigan, uyqudan neri bo'lmaydigan, boshqani uqmaydigan ajoyib bir odam ekan. Oqibatda u yel bergan tulumdak, yem bergan mulundek, ig'ir oyoq xotundek, bog'lab qo'ygan o'tundek birnim bo'pti-da, oxir Luqman Hakimning oldiga kelibdi va ahvolini debdi. Luqman Hakim uning to'mirini tutibdi-da, churtla etibdi: "40 kunda o'lasan." "Ha? Shundoq, 40 kunlikla umring qopti." "Ah" debdi badan qursoq va qayg'urgan peti uyiga ravon bo'pti. Shuningdan e'tiboran uning aydahodek ishtiyosimi, eyiqnikidek uyqusimu qechibdi. U chala qolgan ishlarimni bitirib olay deb bu yon chepibdi. Harakatlanish bilan bo'ylar xili yeniklabdi. 40 kunmi, 140 kunmi o'tibdi, ammo u o'lmabdi. Yana Luqman Hakimning oldiga kelibdi. Luqman Hakim miyiqida kulib qo'yib debdi: "El ishidan andish yo'qning ishi o'ngmaydi ekan. U kabilarni ajalning do'risi o'nglaydi ekan." Rivoyat qilinishicha, Luqman Hakim Bobur degan kishining o'g'li bo'lib, u uzun umr ko'rgan ekan. Luqman Hakim hatto Davud alayhisalom zamonidami hayot kechirib, uningdan bilim olgan ekan. Luqman Hakim 1000 yil yashagan degan so'z ana shuningdan qolgan bo'lsa kerak. Uning ismiga qo'shilib aytilgan Hakim degan so'z arabcha hukm, yurgizuvchi degan ma'ni bildiradi. Luqman Hakim o'zining ajoyib talanti, yuqori iqtidori, ziyrakligi va ilmi bilan shuhrat qozonib, danqini chiqargan. Ilm o'rganishda, tekshirib tadqiq qilishda, shaylarning kuzatib yakun chiqarishda kamolatga yetgan. Hukm yurgizishda odil va haqiqat tarafdor bo'lgan. Fikr tafakkurining cho'nqurligi, go'zal axloqi va xushpiyaligi bilan jamoatga tanilgan ekan. Bu Luqman Hakimdagi ortiqchilik bo'lib, kimki uningdan bir narsani so'rasa, u qilcha tamtirmay to'g'risini ham aytadi ekan. Luqman Hakim Davud alayhisalomga bir mazgil hamroh bo'lib, uningdan tarbiya olgan ekan. Bir kuni Davud alayhisalom Luqman Hakimni chaqirib olib, bir qo'yni so'yib, ikki yaxshi a'zosini akal deb so'rabdi.
Luqman Hakim bir qo'yni suyibdi de qo'yning yuragi bilan tilini akilibdi. Davud alayhissalom yana bir kuni Luqman Hakimni chaqirib olib, bir qo'yni suyib, hamda uning ikki yomon a'zosini olib kel deb buyuribdi. Luqman Hakim bir qo'yni suyib, uning tili bilan yuragini akilibdi. Davud alayhissalom: "Men bir qo'yning ikki yaxshi a'zosini akeldim edim, sen tili bilan yuragini akelding. Xo'sh, ikki yomon a'zosini akeldisam-mu, tili bilan yuragini akelding. Buning sababi nima?" deb so'ragan ekan. Luqman Hakim: "Til bilan yurak yaxshilik va yomonlikning buliqi. Bu ikkisi yaxshi bo'lsa, odammu baxtli va yaxshi bo'ladi. Agar bu ikkisi yomon bo'lsa, odam yomonlik bilan baxtsizlikdan aman topolmaydi. Undaq bo'lishi til yurakning jarchisi. Yurak nimani o'ylasa, til shuni so'zlaydi. Ko'ngli kelganni olamga ayon qiladi" deb javob beribdi. Davud alayhissalom Luqman Hakimni sinamoqchi bo'lgan ekan. Luqman Hakimning javobidan mamnun bo'lgan Davud alayhissalom "To'g'ri aytding" deb chin dilidan rozi bo'ldi. Aytishlar qaraganda Luqman Hakim tiyiblik qilib yurgan kunlarda butun iqlimdagi odamlarning ba'zilari bir necha qatimdan, yana ba'zilari hech bo'lmaganda biror qatimdan bo'lsa-mu Luqman Hakimning oldiga kelib kesilni ko'rsatib ketishibdi. Biroq Luqman Hakimning kuyovli kesal ko'rsatkili biror qatim kelmabdi. Shuning bilan Luqman Hakim buningdagi sirni bilib, beqishga qiziqib, qizi kelganda qizidan: "Men tiyiblik qilg'ili hali uzun zamonlar bo'ldi. Hamma odam degidek mening sababimning kesildi shifo deb saqaydi. Biroq ering biror qatim kelmadi. Umu inson, uningmi og'irmaslik mumkin emas. U yoki og'riqqa o'z amal qiladi, yoki kasal bo'lishning oldini ola oladigan amali bor. Shunga sen uning barliq harakatiga diqqat qilib qo'y" deganmish. Shuningdan e'tiboran Luqman Hakimning qizi erining harakatiga diqqat qilishga boshlaganmish. Luqman Hakimning kuyovli attigini o'rnidan turibla sivatdagi nondan kichik bir parcha elib, yevitib, yana o'z ishi bilan mashg'ul bo'pti. Luqman Hakimning qizi bu ahvolni dadasiga so'zlab beribdi. Luqman Hakim qiziga nonni yushirib qo'yishni aytibdi. Luqman Hakimning qizi dadasining degani bo'yicha nonni yushirib qo'yibdi. Luqman Hakimning kuyovli attigini o'rnidan turib, qarasa non yo'q. Shuning bilan berib xaltadagi unni elib kap etibdi. Luqman Hakimning qizi bu ahvolni dadasiga deb beribdi. Luqman Hakim qiziga unnimi yushirib qo'yishni aytibdi. Luqman Hakimning qizi dadasining topshiriq bo'yicha unnimi yushirib qo'yibdi. Luqman Hakimning kuyovli attigini turib qarasa, un xaltasi o'z o'rnida yo'q ekan. U buningga hech qanday inkos bildirmay sidqi mengibdi. Luqman Hakimning qizi dadasining topshiriq bo'yicha erining har bir harakatiga diqqat qilib yurgan ekan. Shunga erining kaynidan sidqqa asta chiqibdi. Qarg'udak bo'lsa Luqman Hakimning kuyovli Haruv yo'liga berib, yumshoq to'pidan bir siqim elib kap etibdi. Luqman Hakimning qizi dadasiga erining barliq harakatini birma-bir so'zlab beribdi. Shuningdan keyin Luqman Hakim kuyovini chaqirtib, kuyovliga boshqalarning o'z kesilini ko'rsatkili bir qancha qatim kelganligini, ammo uning biror qatimmi kesal ko'rsatkili kelmaganligini hamda buningda nima sir borligini so'rabdi. Luqman Hakimning kuyovli qiynatisiga attiganda turibli bir bo'rda non yeyishning xosiyatini so'zlab kelib, mubodo buni izchil davomlashtirib ketalsam, toki umrimning oxirigacha silning oldiga kelmayman debdi. Luqman Hakim garchi nihoyat usta tiyib bo'lsa-mu, kuyovlidan salomatlikni asrash, kasallikning oldini olish tadbirini o'rganyapti. Attiganlik tomoqdan burun yildigan bir bo'rda nonni nashtliq deyish va nashti qilish deb atalganmish.